Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 19 yanvar 2023 yil mana Qo'yliqdan Toshkentdan Primoy Moskvaga napravinamiz yo'lga chiqdi aziz vatandoshlar. Shu nomerlarga ekrandagi nomerlar bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Adashmanglar. Restoranimiz haftaga 2 marta dushanba payshanba kuni bo'ladi. Toshkentdan Primoy Moskvaga aziz vatandoshlar adashmanglar. Toshkent Moskva. 19 yanvar 2023 yil. Akalar mana Qo'yliqdan Primoy Moskvaga ma'lumot uchun shu ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Uz Avtotrans. Toshkent Moskva. Moskva Toshkent.